Alayhissalom, ana salom, ana salom. Muborak bo'lsin, Nargiz opajon. Qizni mahkam achoq qilib qo'yasiz, bugundan boshlab sizniki bo'ldi. Bir qizingiz ikki bo'ldi. Ilohim, Madinaxon bilan opa singildek bo'lsinlar, davri davron sursinlar. Salom, salom, kelin salom, opajonisi, onajonisi. Hop. Nargiz opajon, salom, salom, kelin salom, adajonisiga ko'p salom. Adajonisini qo'llarida nimanidir ko'rdim. Gulchehraxon, menga yordam berasiz. Endi ochib ko'rmasam ko'nglim joyiga tushmaydi. Voy, mashalloh, mashalloh. Kelin kuyovlarimiz uchun hoji adajonlari umra ziyoratiga chiroyli yo'llanmalarni taqdim etdilar. Alloh rozi bo'lsin. Eng chiroyli hadya man aslida shu deb bilaman. Umringiz ziyoda bo'lsin. Allohim halolidan mana shu chiroyli boyliklardan ato etib, to'kilganlarni o'rni to'lib, mana shunday chiroyli hadyalarni taqdim etish qayta-qayta nasib etsin adajonisiga. Salomat bo'ling.